Matizimiz Best Matiz yili 2016 yılda ishlab chiqarilgan kraska toza. 1997 yılda ishlab chiqarilgan Devo Lanos. Lanos. Bo'lmasa ke 4000 kam bor deyavering. Bo'pti 4000. 4000 kam bor 38 ga beriladi 3800 dollarga. 2003 yılda ishlab chiqarilgan Tikomiz kraskasi old capo tozda aka. 2009 yılda ishlab chiqarilgan kraskasi toza. Petnori xitovga? Yo'q. Yo'qmi? Labo so'raganlar uchun mana Labo Andijon mashina bozoridan 011 Jigulimiz Andijon mashina bozoridan yili 80 80-yili 12 millionga beramiz. 12 dan 500 ming tushmasmi 50 dollar? 89-yilda ishlab chiqarilgan kombi. Moskvich kombi. ...2011 ishlab chiqarilgan Best Matizimiz kraskasi toza ekan qadrdonlar Andijon mashina bozoridan mana Matiz so'ragan akalarimiz iltimosiga binoan. Xo'p, 4 talik motor, propan. Xo'p, gidravlika konditsionerlari bor. Akkumulyator enerji. Motor rasxot yo'qmi aka? Motor rasxot qilmaydi. Avto deydimi? Yo'q. Qadavoylar. Balonlar yaxshi, o'rtacha. Xo'p, poliklari bor, chexoli radmay o'ziniki. $127,000. Probek $127,000. Qancha yuryapti aka bir zapravka? Daniyada 400 yuradi. 400 yuradi? 35 talik. Nech pul so'rayapsiz? 4000 deb sizga kashta beramiz. 3000 ga berasizmi naqda? 3600 bor. Hop, 4000 ga qimmat aytmaylik aka, ushlab turmaylik bozorga. Har bozor olib chiqib. Kuyarimdan kam bor deylik. Kuyarim tepasiga yuramiz. Kuyarim tepasiga mi? Kraskasi yo'q, toza yo'q aka. Kuyarimga bo'lmaydimi? Yo'q. Kuyarim yozini ko'rsatdi. Hop. Variant 2000 bersa qolgani 3 4 oyda bersa bo'ladimi? Siz aytgan narxga 1 oyga. 1 oyga kelishamiz. 4000 kam bor. Bu merz aytaring. 93lik 442 5642. 93lik 442 5642. Telegram imola bormi? Qaytdi ki mashina? Qurban tepalik. Chatda bitadi dokumentda. Chatda bitadi. Nomerlar. Sog' bo'ling. Andijon mashina bozoridan yana bitta Matizimiz Best Matiz yili 2016 yilda ishlab chiqarilgan kraska toza. Lux konditsioner, mana gidravlika, akkumulyator Belkor, 4 talik motor, gazlab qo'yilgan. Rasxot yo'q mashinani aka. Poliklar tashlangan, chexollar o'ziniki salafanda turibdi. 2016 hop, probega 51000. 51000 yubdi. Zapaskalari bor. Aka nech pul so'rayapsiz bunga? Buni 5000. Qancha? 5500 ozgina kam. 5500. Aka 5000 dan so'ring. Yo'q. Bunaqa yozib olib qoladi. 5500 yoqib qolsa ko'rasiz, savdolashib kelishamiz. Bo'ldi, 5500 kami bor, 2016 51000 yurgan gazlar qo'yilgan. Rasxot qilmaydi. Bo'ldi, nomeringizni aytavering. 93-ga. 3lik 445 445 53 53 04 04 Telegram bor-a? Bor.
Siz qayerdansiz? Andijon shahar. Shahardan, sog' bo'ling. 2009 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Petnori xitovga? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, hisob. Xo'p, mana. Mashinamiz yurib turibdi. Uygani ham mana bu chiqarib. Akkumulyator. Mana 4 tali gazdan qo'yilgan. Konditsioner, gidravlika. Brus 86 mingmi? Ha? Qada o'ylagana qaka? Bu mana magnitofonni o'chirib olamiz. Polilar tashlangan. Bo'ldi, bo'ldi. Chixollari o'ziniki 186 ming probegimiz. Ochildi. Zapaska bormi aka? Bor, hamma yo'q bor. Dabiratlargacha. Bor, nechmi so'rayapsiz? 4.5 million. 4.5? Berma. Qanchaga? 3.5 ga berma. 3.5 ga berma deysiz. Xo'p, 3.5 ga berilmadi. 36 ga berasizmi? 38 qilib berasa bo'ldi. 37 ga bo'lmaydimi? 4.5 demaydi. Bo'lmasa aka 4000 kam bor deyavering. Ha, bo'pti, 4000. 4000 kam bor 38 ga beriladi 3800 dollarga. Bo'ladi, bo'ladigan narxi 3800 ekan, 3000 ga 3.5 ga bermabsiz-a? Nomeringizni ayting. 93lik. 3lik. 426 426 06 06 77 Telegram bormi? Sotilarning ichida men bormi? Yo'q, yo'q. Bu yanaqiga chiqaraveradi. Telegram bormi? Bor. Qaytdiki mashina? Teshtosh. Teshtosh. Sog' bo'ling. Dokumentlar joyida. O'zining nomida. Bo'ldi. Yurishga javob. Bo'ldi, sog' bo'ling. Andijon mashina bozoridan 1997 yilda ishlab chiqarilgan Devo Lanos. Lanos. Hop, Nexia motori? Sons-da. Sons gibrid. Hop, 4C akkumulyator. Gidravlika? Ha? Ha, gaz. Gazlar qo'yilgan. Oldi pechat, umuman kalta yo'q. Butun mashina. Mashina butun qolgan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi orqada eshigida bor. Hop. Qadavoylari qanaqa? Qadavoylari zo'r. Qadavoy zo'r. Luklar bor. Qadavoy bor. Orqa eshigida qaytida aka kraska. Ha? Orqa eshigida qaytida. Qoronda. 03 lar. Hop, buni pastda ekan mana. Hop, orqa eshigida ekan. Yurgani ham o'ziniki aka. O'zining ham mashina. Hop, mana egalaridan. Nomida ekan. Yurgani 340 ming 97-yil. Mana. Hop. Gazlari bor. Gazlari bor. Zapas balon, balon gulish, damkrat hamma yo'q bor. Nechmi so'rayapsiz aka? 3dan yo'l qo'yib beraman. 3dan? Ha, yopib qo'yib, keyin ochadi. 3dan o'tib beramiz, ha? Ha, 3dan yo'l qo'yib berar ekanda. 2 ga berasizmi? Yo'q, 26 qilyapti, olib qotarlar. 26 qilishyapti, bermayapsa 3000 dan tushib berasiz. Ha. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 395. 395. 3463. 3463. Qaytdiki mashina? Xo'jaobodniki. Xo'jaobodniki. Dokumentlar joyida, dokumentlar nomida. Nomlarida mana. Telegram bor-a nomeringizda? Bor. Sog' bo'ling. Labo so'raganlar uchun mana Labo Andijon mashina bozoridan kraskasi nech foizga yaqin aka? 30-40% bor-a. Qadavoylar yaxshimi? Yaxshi. Shpaglovka esagi kraskani. O'z korobkalar? Ovozi bor zadniy mosta. Zadniy mosta bor ekan ovoz.
2000 2002 10 dediniz o? 10 dediniz aga. 2012'de. Kaçı yurdu? 318.000. 318.000 2012 yıl agan. Ya yeme bu. Ana akumulyatör. Svarkası var anasını yem aslında. Svarkası? Var. Var agan. Tentke ruhsat var ha? Zanni ustozining ovozlari bor, balolar yaxshi lekin. Nech pul so'rayapsiz? 7000 deyapsiz. 7000? Narx so'rashyapti ekan ushbu labomizga. Kami bor aka? Ha, kami. 6 ga beramizmi? Yo'q. Asi 7000 dan ozgina tushib beramiz. 6.5 dan pastigachi? Yo'q. Nomeringiz ayting. 97lik. 7lik 997. 997 1500. 1500. Dokument chetab etamanmi? Ha. Sog' bo'ling. 2003-yilda ishlab chiqarilgan Tikomiz kraskasi old kapot o'zida aka. Kaltaga qatta emasmi? Yo'q, ko'raveringiz. Motor rasxod? Yo'q. Sezon akkumulyator. Akkumulyator yangi. Chiqim qilmaydi-a? Qada o'ylari? Qada o'ylari o'tadi. Balonlar ham yaxshi mana. Mana Tiko so'ragan akalarimiz ko'p edi Andijondan. Yili 2003. Probeg 530.000 yurgan. Ha, çöri men. Zaqasilari bor. Nechta so'rayapsiz aka? Napoli. 2800. Qancha? 2800. Qimmat emasmi? 2.5ni o'tib berasizmi? 2.5 ga beraman. Yarimni o'tib beraveraman aka, juda qimmat mo'jalingiz. Telefon qilib olsang kelishamiz. 2.5 ming kam bor qo'yib ko'ryam mana. Yo'q, 2800 kam bor qo'ying. Mashina kaltagi yo'q edi, butun mashina. 2000 bo'lib qoldi. Yangi yo'lda aka, balonlar qarang, yangi. 2800 kam bor. Kam bor. Nomeringizni ayting. 93lik 414-0782. Chulik 414-0782 Telegram nomlar. Bor, o'z qayerdansiz? Paxtaboddan. Dokumentlari. Dokumenti zo'r. Joya, sağ olun. Sağ olun. 011 Jigulimiz Andijon mashina bozoridan yili 80 80-inchi yili kraska polna sujit bo'lgan, tagi toza, kaltagi bu mashinani tozaga sepilgan ekan mana. Mashina umuman turtilib netmagan-a. Motor rasxod qilmaydi-a, bars akkumulyator. Bo'ldi mana, rasxodlari yo'q ekan. Ana magnitofon AUX kabellari ishlaydi ekan. Kolonkalar qo'yilgan ekan. Orqasi qayda ochiladi? Gaz yo'q va? Gaz bor, 80 tan. Temirmi? Ha, bo'ldi, temir ekan. Xo'p, ochilmadi hozir. Nech pul so'rayapsiz? 15 million kami bor. 10 millionga berasizmi? 10 millionga hech oz bor. Naqqa 10 million naq chitir. 15 million kami bor. Nomeringizni ayting.
Birlik 607 87 07 qaytdi kim mashina? Paxtaobod. Paxtaobodniki, dokumentlar joyida. Sog' bo'ling. 1983 yilda ishlab chiqarilgan Moskvichimiz, xo'p, tomdan pastga kraska sepilgan, asujit bo'lgan. Xo'p, udar qanaqa mashinani? Udar yo'q. Kaltang yumagan-a? Tarafdan. 412 ga motor. Xo'p, akkumulyator. Motor rasod yo'qmi? Yo'q, yo'q. Mana gazda qo'yilgan ekan. Hada o'yla qanaqa ekan? Hada o'yla o'rta. O'rtacha. 15. 15 balon. Mana shu qolgan mashinani qo'yib, ularni egasiga yetkazib qo'yaman. Mana o'g'lan. Polik chexollari bor. Magnitofon qo'yib berasizmi? Magnitofon qo'yib berasizmi? Yo'q, yo'q, magnitofon qo'yib olasiz. Magnitofon sizda? Mana. Nech ming so'rayapsiz? 10 million. Ochiladimi orqasi? Pultga ochilar ekan. Ha, mana gazlari bor, temir. Benzinga ham yuraveradimi? Benzinga yurmaydi. 10 millionga beramizmi? Yo'q, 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 10 million tepasidan. 15 chekami bor. 11 million. 12 millionga beramiz oxiri. 12 dan 1 500 ming tushmasmi 50 dollar? Yo'q, yo'q. Xo'p, mana 12 million bo'lish, ha? Ha. Nomerni aytavering. 97-lik. 7-lik? Ha. 134. 134. 87-27. 87-27. Telegram bormi? Yo'q, yo'q, Telegram yo'q. Qaytdiki mashina? Mashina qaytdiki? Andijondiki. Toshkent nomerida. Bitadi shu yerda, Andijonda. Bitadi. Sog' bo'ling. 1987 yilda ishlab chiqarilgan, hop, kraska polna sujit bo'lgan Moskvich. Hadavoylar yaxshimi aka? Hadavoylar qilingan polna. Bu hadavoy qilingan ha bu. 4 balon yangi. Hop, balon yangi ekan. Hadavoylik keldi. Akkumulyator ham yangi deyarli. Motor? 50 keldi. Ishi bor ozgina. Ishi yo'q, yuraveradi. Yuraveradi. Yo, akkumulyatorni baylab qo'yishgan. Ortasi ochilmaydi. Radio. 4 ta balon yangi deshti. Temir metan. Buni kaltangi yo'q mashinani? Yo'q, bu nech pul bu? Bunis. Bir xil pul. 12 ga berasiz. Ha, buni ham beraman. Naqqa. Naq. 10 ga beravering aka? Yo'q, yo'q, 10 ga bo'lmaydi bu. Bo'lishini aytib qo'yapti. Bo'ldi. Bo'lishi 12, bozorda 15 million narx so'rashyapti. Nomerimiz 97-lik. 134. 134. 87-27. 87-27. Yaqindan ham topdim. Bo'ldi. Sog' bo'ling. 89 yilda ishlab chiqarilgan kombi. Moskvich kombi. Hop, kraskasi yo'q buni. Orqa kirili shilingan, xolos. Shilingan, asujit bo'lmagan ha bu. Sepilmagan apartozga. Hop, akkumulyator, gaz 2 ta. Gaz balon, ha? Metan, propan. Motor rasxod? Yo'q. Hadavoy? Balonlar yaxshi ekan, hadavoy qilingan. Chexollari bor ekan mana bir chiroyli. Poliklari ham bor. Hop, mana metan. Propan qayda? Propan mashina tagida. Tagida. Bu ochiladimi? Ha,
Rafa'nın maşını tak edemeydi. Ha, bu oldu. Zapaski falan mı oldu? Zapaski'nin onun da Rafa. Ne iş mi soru yapsınlar bunge? Ha? 23 milyon? Kımmatmaz mı? Çok kımmat ege 23 milyon. 2 erminge matiz beri yattı. Ortaça. Niye bizi kılan yeşil var mı? Ben de şuna kadar iyisiz o. Bunu gelebilen bunun yerini farkı var da. 15'ten kele oran yaka. Sekin. Kança bu, kança nar koyarak bunu yaka. Bozarı bir kordizm olsun. Bu kımmat ki 23 ke. Kele istere baytaylık. Kelesi olad da. Abi 20 20 kan bor deb qo'yamiz, ha? 23 kan bor deb qo'yamiz. Bo'pti, 23 kan bor, nomeringiz ayting. 90lik. Hop, 90lik. 208. 208. 78. 78. 60. 60. Sog' bo'ling.